bo'lib o'tgan O'zbekiston Xalq Demokratik Partiyasi fraksiyasining navbatdagi yig'ilishida fermer xo'jaligi to'g'risidagi qonun loyihasi birinchi o'qishda ko'rib chiqildi. Mazkur qonun yer va suv resurslaridan samarali foydalanish, chekka hududlarda aholining bandligi ta'minlanishi, manfaatdorligi va daromadlari oshishiga xizmat qiladi. Bugungi davr uchun mana shu global oziq-ovqat masalasi vujudga kelgan holat uchun bu strategik xomashyolar. Donam, paxta ham. Biz hozir fermerlarga bu majburiyatni butunlay olib tashlasak, bu qanday bo'ladi? Davlat xaridini bekor qilish bu 2020-yil 6-martda chiqqan qaror bilan belgilangan. Xavarizmob paxtachilikda paxta sanoat tizimi butunlay yo'q bo'ldi, tugatildi. Klasterlar tashkil etildi. Klaster tizimi tashkil etilib, bugungi kunda mana 2-3 yil bo'ldi klaster tizimi ishlab bormoqda. Fermer bilan nimani agar fermerdan bunaqa majburiyatda olib tashlash deganimiz bu fermer paxtani ekmaydi degani emas. Fermer klaster bilan o'zaro shartnoma asosida, o'zaro manfaatli kelishuv bilan jahon bozoridagi tola narxidan kelib chiqib, demak shartnoma tuzadi va paxtani belgilangan o'sha hajmlarda yetishtirish bo'yicha majburiyatini oladi. Xuddi shunday g'allachilikda ham davlatga sotmaydi-yu, birjaga olib chiqib, endi bozor mexanizmlarini joriy qilganimizdan keyin birjaga olib chiqib sotadi, birjaga qo'yadi. Uni birjadan keyin sotib oladi davlat degan masalani bo'lgan edi kerak edi. Zaxiralar uchun, o'zimizning zaxiramizni ta'minlash uchun. Faqat bu yerda bitta narsani biz joriy qilishimiz kerak, fermerlar bilan to'liq bozor mexanizmida ishlash masalasi. O'sha davlatga kerak bo'ladigan zaxira bug'doyni ham birja orqali ertaga fermerlarning manfaatdorligini oshirish uchun birjada shakllangan narxlarda sotib olish masalasini qo'yganmiz boshqa masala yo'q.